Manzilni bilishdan oldin videoga bitta layk bosib qo'yib, to'g'ri to'rtburchak kattaroq yerni toza havodan qidirib yurgan yaqiningizga yuborib qo'ying. 1 sotix yer narxi 6800 dan bo'lyapti. Yer ham to'g'ri to'rtburchak, qing'ir qiyshuv, varrak quloq emas. Fasad размер i 27 metr, bunaqasi 42 metr. Yaxshi, tinch mahallada joylashgan ekan. Endi manzilga keladigan bo'lsak, Yuqori Chirchiq tumani. Yangi Toshkentdan Bo'stonliq tumaniga kelganingizda Platinaga yetmasdan o'ng qo'ldagi номер 1 besh barmoqqa orqasidagi mahallada joylashgan. Бетонка dan 250 metr, 300 metr kirganingizda shu yerimizga yetib kelar ekansiz. Umumiy yer maydoni 11 sotix. Hammasiga 75 ming so'rayaptilar. Yana kelsangiz, yerni tepasida egalari bilan savdolashib xarid qilsangiz bo'ladi. Fasadi ham katta ekan. Xohlasangiz, yonma-yon ikkita uchastkani qurib yuborsangiz ham bo'ladi. Egalarning raqami videoni ostiga yozib qo'yilgan. O'zingiz aloqaga chiqib xarid qilsanglar bo'ladi. Yaxshi mahallalardan uy, joy, yerlarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin.